To'rtta krossovka oldim bepul, ikkita qizga, ikkita bolaga bepulga sovg'a qilaman. Именно sizlarga. Sharti juda ham oson. Shu krossovkalardan xohlagan tanlab olasizlar, 4 dona odamga beraman. Bepulga yetkazib. Sharti, hozir men qaysi популярный brend krossovkalarini reklama qilib video qo'yyapman sizlarga. Topingizlar. Mana shu videoni kommentariyasiga to'ldirib yozib, 10 ta do'stingizga поделиться qiling. Hozir ko'rsatayotgan krossovkalarim ichidan bir donasini so'ng tanlab olasiz. Eng aktiv do'stlarim ichidan 4 donasini tanlab olaman. Aytgan manzillaringizga yetkazib beraman. Agar o'zlaringizga shu krossovkalardan xarid qilib olmoqchi bo'lsalaringiz, bir donadan zakaz qilsalaringiz bo'ladi, bir paradan. Aytgan manzilingizga eltib beramiz. Оптом mana shu ko'rsatilgan narxda, qizlar, bolalar. Hozir yangi yilga katta скидка bo'lyapti. Hali ham hech kim yozmadi. Qaysi brendni reklama qilyapman? Qaysi brend bu? Kommentariyasini to'ldirib tashlaysizlar. Mana shu brendni полный katalogini ko'rmoqchi bo'lsalaringiz, storiesimni ko'ringizlar. Storiesimga gruppa отметка qilib qo'yaman. Ko'rsatilgan narxdan xarid qilib olasizlar. Aytgan manzilingizga jo'natib beriladi. Bir paradan olsalaringiz ham bo'ladi.